Böre yedim böre, börelerin zoru. Böre yedim böre, börelerin zoru. Böre yedim böre, böreler. Mashinalaringga boya nima qilibdi deding? Haligi akkumulyatori buzilib qopti. Shohni rayini qaytarmaydi. Shohni kalakala qilyapti ko'ppaylar. Shohni shundaqa masxara qilishadi. Men shoh odam emasmi ko'ppaylar? Hammangni odam qilib, hammangga yer suv bergan, hammangni rizqingga rizq qo'shgan, hammangni baxt kamolingni olgan. Shey xiyonat qilyapsanmi ko'ppay? Ko'zingni qo'yib o'laman. Yo'q.